Salom do'stlar. Ushbu rolikda tush ta'birlari to'g'risidagi mavzuni davom ettirgan holda tushda ot ko'rish nimalarga ishora bo'lishini aytib o'tamiz. Qadimda ulamolar tush ta'biri to'g'risida yozib qoldirgan kitoblarida tushda ot ko'rish bir necha narsalarga ishora bo'lishi aytilgan. Masalan, inson tushida ot ko'rsa, bu hurmat topish, ulug'lik va davlatni bildirishi aytib o'tilgan. Yana shuningdek tushda ko'rilgan otda qandaydir kamchilik bo'lsa, masalan egari, to'qimi va shunga o'xshash narsalar bo'lmasa, bu insonning ulug'ligi, davlatida kamchilik bo'lishiga ishora bo'ladi. Tushda yana egarsiz ot minib olganini va ot unga bo'ysunayotganini ko'rilsa, bu ham ulug'lik va davlatga ishoradir. Agar inson tushida ot bilan jang qilayotganini, ot g'olib bo'lganini va farmoniga bo'ysunmayotganini ko'rsa, bu qandaydir gunoh ish qilishini bildiradi. Inson tushida ot minib, tom ustida yoki devor tepasida yurganini ko'rish, bu gunohini og'irroq va ko'proq bo'lishini anglatadi. Agarda inson tushida uchar ot ko'rsa va u havoda uchayotgan bo'lsa, insonning bu dunyoda sharaf topishi yoki safarga chiqishini bildiradi. Shuningdek, ulamolar tushda ola ot ko'rish, odamlar guvohlik qiluvchi ish qilishini, qora otga minishni ko'rish esa boylik keltiruvchi ish qilishga ishora bo'lishini aytishgan. Yana inson tushida jiyron otni va unga minganini ko'rsa, bu qandaydir amaldordan hurmat topishini, sariq otga minganini ko'rish esa qandaydir kasalligi chalinishini bildiradi. Agarda inson tushida otdan tushganini ko'rsa, bu uning izzat va sharafdan tushishiga ishora. Egarsiz otdan tushish esa gunoh ishlardan to'xtashga ishora bo'ladi. Tushda inson ot bilan so'zlashganini ko'rsa, bu o'zi qilgan ish bilan barchani lol qoldirishini bildiradi. Agar tushida kishi uyiga begona ot kelib qolganini ko'rsa, bu o'ngida uyga qandaydir ulug' inson kelishini bildiradi. Agar tushdagi begona ot uydan ketib qolsa, bu kimningdir ketishi va vafot etishini bildiradi. Yigit kishi tushida biya ot sotib olganini yoki kimdir unga berganini ko'rsa, bu uni xotin olishiga ishora bo'ladi. Inson tushida agar ot go'shtini yeyotgan bo'lsa, bu uni amaldor yonida bo'lishini va ular orasida yurishini bildiradi. Yana shuningdek, tushda ot tepganini, oti o'g'irlab ketilganini va otini yo'qotib qo'yganligini ko'rish, bu ko'ngilsiz ish bo'lishiga ishora bo'ladi. Agarda inson tushida otga teskari minib olganini ko'rsa, bu bir ishga qasd qilishini, oqibatda bu yoqimsiz ishdan o'ziga ziyon yetishini bildiradi. Mana do'stlar, tushda ot ko'rishning ham ijobiy ham salbiy tomonlari bor ekanini bilib oldingiz. Keyingi tush ta'birlari haqidagi roliklarimizni ham ko'rib borishni unutmang.